Ekskursiya poyezdi vodiy bo'ylab harakat qiladi. Toshkent-Andijon-Toshkent yo'nalishiga qo'shimcha qatnovlar qo'yildi. 9-6-23-30 mart kunlari yo'lga qo'yilgan ushbu poyezdlar qatnovi amaldagi jadval asosida harakatlanadi. 60-sonli Toshkent-Andijon yo'nalishi. Toshkent soat ertalabki 7:55 dan Andijon yo'nalishi 13:56 ga Andijonda yetib boradi. 59-sonli Andijon-Toshkent yo'nalishi. Andijon dan 15:55 chiqib Toshkentga 21:45 da yetib keladi.